Hozir mustaqil pas berishni o'rgandilaring. Pas berish yaxshi emas hali, yaxshi o'rganib ololganimiz yo'q. Faqat 2-3 kishi yaxshi, нормальный pas beryapti bir-biriga, uzoq masofaga, qisqa masofaga. Bu futbol texnikasi, bu texnikani o'rganishimiz kerak yaxshilab. Endi navbatdagi mashqimiz shunday bo'ladi, mana. Hozir qizil komanda 2 kishi bo'lib bu darvozaga pas berib borib qaytib keladi. Komandalar o'rtasida pas berish bo'yicha musobaqa qilamiz. Kim, qaysi komanda yaxshi bajaradi, o'shani bali ortiq bo'ladi. Birinchi bo'lib Farhodjon bilan Yusufxon pas beradi, qolganlar bu tomonga o'tib kuzatib turamiz. Bu tomonga keldik, chekkaga o'tdik. Nima, eshitdingmi? Chekkaga o'tdik, bu yoqqa o'tdik deyapman. Bu tarafga o'tib turinglar. Bo'ldi, uzoq ketmanglar, uzoq ketmanglar. Так, tayyorlandik. Keyin navbatdagi tayyorlanib tur. Ikkitang borasan. Tez borasan navbatdagi. Boshladik. Yaxshi pas beramiz. Harakatda pas beramiz. Aktiv pas beramiz. Yaxshilab pas beramiz. Orqaga qaytdik. Pas berib. Qisqa pas, uzun pas, o'rta pas. Aktiv harakatda pas beramiz. Yaxshi, navbatdagi qizil kiyimli komandadan ikkinchisi tez, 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 tez vaqt ketyapti. Ol o'sha to'p bilan boshla. Boshladik. Yaxshi pas ber. Yaxshilab pas ber. Qisqa, uzun, yaqin pas, qisqa pas, o'rta pas, uzun pas. Navbatdagi. Navbatdagi tez, aktiv, aktiv bo'linglar. Yo'q, qo'y, bo'ldi, mayli, farqi yo'q. Davay. Qaysi to'p bo'lsa ham. Boshladik. Boshladik. Yaxshi pas ber. Tez, aktiv harakat qilamiz. Aktiv harakat qilamiz. Hujum qilib boryapman deb tasavvur qilinglar darvozaga. Gol urishlaring kerak. Qaytdik orqaga. Yaxshilab pas beramiz. Aniq pas beramiz bir-birimizga. Uzun, qisqa paslar. Yaxshi, navbatdagi qizil kiyimlilar kim qoldi? Tez. Tez, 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 tez. Boshladik, vaqt ketyapti. Aktiv, aktiv. Juda templaring tez, tezroq, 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 joni borday pas beringlar. Yurib pas beryapsizlar sizlar, yugurib harakatda aktiv pas berish kerak. Juda slabiy. Ko'k kiyimli komanda o'tdik. Chiroyli pas beramiz, aniq pas beramiz bir-birimizga. Boshladik. Yaxshilab pas beramiz. Yaxshilab pas beramiz. Uzoq, qisqa paslar. Yaxshi, navbatdagi ko'k kiyimli komanda, navbatdagi tez. Boshladik. Yaxshi pas beramiz, chiroyli pas beramiz. Aniq pas ber. Aniq pas ber. Yaxshi. Oldinga to'xtatmading, to'pni ketib qoldi. Kim? Navbatdagi. Navbatdagilar. Tez, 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 tez. Boshladik. Yaxshilab pas ber, yetkazib pas ber. Yo'liga ber, yo'liga, yo'liga. Yetkazib pas ber. Qayt, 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 bo'ldi, qayt. Bo'l, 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 bo'l. Vaqt ketyapti. Yaxshilab pas ber, bir-biringni ko'rib pas ber, aniq pas ber. Ishladik, ishladik. Nimaga to'xtab qolyapsan? Hali oxiriga borganing yo'q. Navbatdagi. Muxtorxon, yaxshi. Aniq pas ber. Yaxshi. Uzoq pas ber. Tepib pas ber, dumalatmasdan. Tepib pas ber, yugurib ol. Tepib pas ber. Ha, yaxshi. Yaxshi. Kim? Kim qoldi ko'k kiyimli komandada? Tugadimi? Bo'ldi, rahmat.